Salom hurmatli tomoshabinlar. Bu galgi roligimizda taniqli kino va teatr aktyori, O'zbekiston xalq artisti Teşa Muminovni hayoti va ijodiga oid qiziqarli ma'lumotlarni berib o'tamiz. Teatr va kino aktyori Teşa Muminov 1949-yilning 25-noyabr sanasida Buxoro shahrida tug'ilgan. Aktyor oilasida 7-chi farzand sifatida dunyoga kelgan bo'lib, undan oldingi farzandlarning barchasi erta olamdan o'tgan. Teşa Muminovni ota-onasi oldingi farzandlari nobud bo'lavergach, yaqinlarining tavsiyasi bilan u tug'ilgan vaqtda kindigini Teşa yordamida kesishgan va keyinchalik unga aynan Teşa ismini qo'yishgan. Oilasida yolg'iz o'g'il bo'lib ulg'aygan qahramonimiz bolaligidanoq san'atkor bo'lishni niyat qilgan va aktyorlik to'garaklariga qatnagan. Maktabni tamomlagach, 1966-yilda Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohiga o'qishga kirgan. Teşa Muminov 1968-yildan boshlab hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida ishlay boshlagan. Aktyor ushbu teatrda hozirgacha boy ila xizmatchi, Alisher Navoiy, Mirzo Ulug'bek hamda Sohibqiron kabi o'nlab spektakllarda ishtirok etgan va esda qolarli obrazlar yaratgan. U shuningdek Kelinlar qo'zg'aloni, Yolg'iz yodgorim, Qutuluq qon va Ko'zlarim yo'lingda kabi yuzlab xalqimiz uchun sevimli bo'lgan videofilmlarda ham betakror rollarni ijro etgan. Bulardan tashqari aktyor dublyajda ham o'nlab film qahramonlariga ovoz bergan. Teşa Muminov faoliyati davomida 1993-yildan 1996-yilgacha madaniyat ishlari vazirining o'rinbosari lavozimida ishlagan. U san'at sohasidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari sabab 1992-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni, shuningdek bir necha davlat mukofotlari bilan taqdirlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida qisqacha. Teşa Muminov Matluba ismli ayol bilan oila qurgan. Ular turmushlari davomida 3 o'g'il va 1 qiz farzandli bo'lishgan. Ushbu aktyorning farzandlari orasida birgina Tolib Muminov otasi izidan borib san'atkor bo'lgan. Hozirda u ham otasi kabi xalqimizning sevimli aktyorlaridan biriga aylangan. Bugungi kunda 71 yosh arafasida bo'lgan Teşa Muminov haligacha o'z ijodiy faoliyatini davom ettirmoqda. Rolik yakunida doimgidek ushbu san'atkorga ham uzoq umr va mustahkam sog'liq. Kelgusi ijodlarida esa ulkan yutuqlar tilab qolamiz. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, like bosishini hamda o'z fikrlaringizni izohlarda qoldirishni unutmang.